Новый Джон Насреддин. Самаркандские львы. Agar ruxsat bersanglar sizlarni bir daqiqa vaqtingizni olmoqchiman. Men ismim Obidjon, familiyam Nasirdinov. Samarqand, Ishtixon tumani, Xina degan kichkinagina qishlog'idanman. Deyarli 10 yildan beri Toshkentda ijod qilaman va mana shu 10 yil davomida 30 dan ortiq ijaradan ijaraga ko'chib yashadim. Shunaqa payt bo'ldi. Bir yil davomida Jahongir Xo'jayev xonadonida ham yashadim, Gulixona Masal Xo'jayevaga. Turmush o'rtoqlar Roshinagiga kattagina rahmat. O'z farzandiday mehr ko'rsatishgan. Buni hech qachon esimdan chiqarmayman. Diplom olib, oliygohni bitirganimdan keyin ham shunaqa payt bo'lgan. Hammasiga qo'l siltab, hammasini yig'ishtirib, o'sha chetga ishga ketmoqchi bo'lganman. O'shanda Jahongir bilan ota-onam meni to'xtatishgan. Jahongir, "Brat, hali hammasi yaxshi bo'ladi, hammasi oldinda" degan. Dadam, "Ayam, bolam, qiyinchilik hammani hayotda bor. Mana shu qiyinchilik yengib o'ta olgan inson albatta baxtga erishadi" deyishgan. Shu insonlar sabab bugun sizlarni hozir qarshilikda turibman va o'zimni kichkinagina xursandchiligimni, kichkinagina baxtimni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Bu borada yordam bergan Marat Xayrullayevichga ham rahmat aytaman. Hozir sizlarni oldinglarda Toshkentdan yangi qurilgan uylardan ikkita uyni kalitini ota-onamga sovg'a qilmoqchiman. Barchalarga kattagina rahmat. Mana shu aristokratlar jamoasidagi har bitta bola kechayu kunduz mehnat qiladi. Hali hammamizni yaxshi kunlarimiz, chiroyli kunlarimiz oldinda. Hali hamma jamoa a'zolari, men ishonaman, ota-onasiga bundan ham katta sovg'alar, bundan ham chiroyli kunlarni taqdim etadi.